Barchalaringga assalomu alaykum, do'stlar, salomatmisizlar, hurmatli obunachilar. Mana, obunachimizdan mana bunaqa apparatlar chiqib qoldi. Giyotina qaychi deyilar ekan, o'sha электронный, katta listlarda qirqiydigan, 0,5, 0,6 listlarda qirqaverar ekan. Kim bilsa biladi o'zi, temirchi akalar. 1 santini qirqalmaydi, shu 0,5, 0,6gacha kesar ekan. Kimga kerak bo'lsa, o'zini kompressori, рабочий состояние da, holati yaxshi. Telefon nomerini qo'yib qo'yaman. Ma'lumotlarni yana bir sidra so'raverasizlar o'zlaring. Сверло lar mana bunaqa электронный, bu ham kimga kerak bo'lsa, o'zi biladi, tushungan tushunadi bularni. O'zlaring yana ma'lumotlarni olib gaplashasizlar. Mana bunaqa точилка lar, katta tosh tushadigan. Bular ham hammasi рабочий состояние da, o'zlaring telefon qilib kelishib, gaplashishlaring mumkin. Layk bosib qo'ysanglar, xudo xohlasa, kerakli instrumentlar chiqarishda davom etaman. E'tiborlaring uchun rahmat, salomat bo'lasizlar.